Archalarimizni ham chiroyli qilib kesib oldik, mana bo'ldi. Mana bu yoqda archa qiyshiq ekan. Lekin hozir qiyshiq kesilganga ko'rinyapti, но lekin tepasi qiyshiq ekan, chap tomonga olib qo'ygan buni. Hozir mana bu ip boylab, mana bu reshetkaga boylab qo'yish kerak. O'shanda tekis bo'lib turadi. Silindr shakl bo'lganini qaranglar. Juda zo'r bo'lib qoldi. Mana shuni tortib qo'ysa, tekis bo'lib oladi. Agar hozir mana buni kessam, qiyshayib qoladi, keyin agar tortadigan bo'lib qolsa, ochilib qoladi. Shu xunuk bo'lib qoladi. Silindr чётко shakl bo'ldi. Keyin beri hali kesilmagan ekan bu archamizni. Ichlari ochilib ketgan. Xudo xohlasa 3-4 kesimdan keyin zich bo'lib, chiroyli bo'lib qoladi, qarang. Oddiy можжевельник вирджинский, hidlari ham gupillab turibdi, mana qaranglar. Yuvish kerak buni, archalarni yuvinglar har kuni, iloji bo'lsa kechqurun yuvinglar. Juda zo'r bo'lib, yam yashil bo'lib turadi, сочный bo'lib turadi.